2 dollardan sizlarni nimalar kutyapti, biror обзор qilib ketaman, diqqat bilan ko'rasizlar. 102 dollardan ko'rishinglar mumkin, bizada suzma цепочка lar, Christian Diorlar, Tiffanylar, xullas, Van Cleef har xillari bor, выбор ko'p, bemalol kelasizlar. Suzmalar, xullas, bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, komplektlar, Messika, Clever, Van Cleef, Cartier, Rolex, Dior, mashalloh degan komplektlar ham bor. Hop, brasletlarni ko'rib turibsizlar, на выбор kelganinglarga arziydi. Uchta, to'rtta narsani qo'yib qo'yib 102 dollardan qilmayapmiz. Butun mana shu hamma vitrinalarga 102 dollardan qilib yuborganmiz. Xullas, kelasizlar, ishinglarni bitirib ketasizlar. Bemalol, mana bu komplektlarni ham har xillari bor. Kelasizlar, ko'rasizlar, o'zinglarga yoqgan narsalarni olasizlar va ketasizlar. Kelib ulgurib qolishinglarni tavsiya beramiz, chunki 102 dollardan ancha arzon, xudo xohlasa, mollarimizda ham, tovarlarimizda ham ko'p. Bemalol kelib tillamizdan olasizlar. Kumush kerak bo'lsa, kumushlarimiz ham sizlar uchun. Sizlarni faqat do'konimizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.